Qaysi do'kon deganda? Ishqilib, Softn deb yozilgan edi. Yozilganda qaynonangga ham berdim, sifati вообще zo'r ekan lekin. Qaynonamga i mana-ku. Voy, mana Softn, voy, keldik. Mana xalatni qara. E, mana qara. Bunaqa joy borligini hech kimga aytmaymiz, xo'pmi? Nimaga hech kimga aytmaymiz? Hamma bilsin, hamma kiysin, kiysin, sifatli narsalar borligini qaragin. Gaping ham to'g'ri. Softn xalatlari 100% paxta matosidan tayyorlangan bo'lib, badaningizni qichitmaydi. Mana bu yaltiroq yaltiroq toshlari kir mashinada yuvsangiz ham tushib qolmaydi. Qichib qoldida. Bu materialdan emas, u cho'milmaganingdan. Qizlar, Softn xalatlarini 46 размер dan boshlab 60 размер gacha bemalol topsanglar bo'ladi. Har xil ranglaridan bor, разноцветный. O'zbekcha gapiraver. Azizlar, Softn do'konimiz Bekbarakada joylashgan bo'lib, 12 qator, 473 do'kon. Оптом ga ham, donaga ham bemalol olaverasizlar. Kelaveringlar.